Oltin pishguncha zingillab borib suv to'kib kel. Yo'q. Man aytgan ishim qabulli. Ha, bo'ldi. Kechdan olib rayimga pul berib keldi. Yo'q. Nega bermading? Esimdan chiqib ketdi-da. Ha, manga esimizga yozargan bir pachcha qilib qarzingni qachon berasan deb. Bor berib kel. Keyin beraman shuni. Hozir berib kelasan. Ey. Berib keldim. Bo'ptiki bu. Pishmadi, mana chiqoq. Yo'q, pishmadigan yo'q. Mana qara. Oltin zo'r ketibdi-yu, shu qandaydir shu yo'qmi bilmayman uyimizga. Shu magazinga olib kelish kerak edi. Aka, ovqat yeymanmi yo'qmi bugun? Boring o'zingiz olib keling, non bilan yeyotgan bo'lsangiz. Men non bilan yemayman. O'zi seni yaxshi ko'raman ular. Men seni urmoqchi emasman. Odamlar oy topdi-da. Yomon ko'p urasiz shuni kallalarini pula rakat rakat qilib urib taylayapsiz deyapti. Bilmaydi odamlar seni bunday qilig'ing borligini. Ko'rapsanmi? O'zing ham boshlanibdi. O'shanday joyga men borib kelaymi hozir? Boda o'zing. Ana endi senga пиздец.